Hazır bitta savol beramiz domlaga, o'zi javob bersa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Sababi bu savolga ko'pchilik, balki dunyodagi domlaga ishlatgan musulmonlar ham eshitsa zarur deb bilamiz. Ko'tarilayotgan, aytilayotgan mavzular bu hozirgi kundagi fitnani qo'zg'ayapti bular. Fitnani uyg'otayapti bular. Odamlarga bu kundagi shu mavzular kerakmidi? Bundan boshqa mavzular bor edi-ku axir. Bundan boshqa mavzularni gapirsa bo'lmaydimi? Odamlar o'rtasida bo'linish, odamlar o'rtasida bir-biriga bo'lgan nafrat ziyoda bo'lyapti degan iddaolar eshitilyapti. Shunga nima deb javob beradi? Birinchi savolga javob o'zi bersin. Bismillahirrohmanirrohim. Darsimni boshida aytayotdim. Minbarga chiqqanimizga 14 yil bo'pti. Mana shu ixtilofli masalalarda javobini berib shu temaga kirishganimizga 7 oy o'tdi. Ya'ni bu ixtilofli masalalarda bilmasdi ekan bular degan emas bu. Bilar edik. Xabarimiz bor edi, lekin bu tema ko'tarilmas edi. Chunki bu temalar ko'tarilsa, xalq, qavm buni tushunmaydi. Odamlar o'rtasida ixtilof bo'lishiga aniq, tayin shuncha bu narsa gapirilmas edi. Endi biz shu narsani gapirmasak, shu dalillarni keltirib qo'ymasak, musulmonlar o'rtasida ayni biz xohlamayotgan ishlar bo'lyapti. Bu mavzuni biz ko'targanimiz yo'q, e'tibor beringlar. Ersiz katta qilganman bolama deyapti bir ayol kelib. Yig'layapti menga. Meni qiylanib, bolalarimni katta qilganligini ko'rib turib, "Bolam, onajon, siz nima sizni baxtli qilsa shunga tayyorman" deb turgan bolamidi. Lekin 6 oyda shunaqa bo'lib qoldi. "Bolam, meni mana qilib dilimni og'ritma, bu yerda sen meni masalalarimni gapirib o'tirmayman. Bolam, men yuzimni shuvut qilib qo'yding, boshimni ko'tarib yura olmay qoldim, oilasi bilan qilgan muammolardan norozi bo'lib. Axir men senga sut berganman, oq sut berib boqqanman" desa, "Pesh qila olasizmi menga sutingizni? Ha, bergan bo'lsangiz rizqimni bergansizda. A siz emizmasiz, boshqasi emizardi shuni sutni berar edi" deb onasiga tikka gapiradigan holatga kelibdi. Endi aytinglar-chi, men shu mavzuda gapirib, bu narsani noto'g'ligini aytmasam, gunohkor bo'lamanmi yo'qmi? Imom Maqdisi aytadi, fitnachi kim? Fitnachi ulamolarni etajida, ulamolarni maqomida, ulamolar o'rtasida bo'ladigan temalarni avom xalqni oldiga olib tushganlar fitnachi deydi. 5 yil burun, 15 yil burun shu mavzular bormidi? Yo'g'ida. Keyin paydo bo'ldimi bu narsa? Biz bu narsaga javob bermadik, javob bermadi, lekin qarasak, birodarlar bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Nasiyat avarda olaveryapti, olaveryapti, shu shatda yotaman deyapti. Olaorgan, berolmagan, bermaysizmi desa, bermayman degan. Nimaga desa, sen aqiding buzuq, senga pulingni bermay qo'ysam bo'laveradi, seni moling menga halol deyapti. Endi shuni eshitib turib, shu yergacha yetib kelganligini eshitib turib, endi gapirmaydimi? Fitnani biz qo'zmayapmiz, birodarlar. Ko'tarilib bo'lgan fitnani pasaytiraylik, to'xtataylik deyapmiz. Sizga molingizni o'ziga halol qilib olgandan keyin, obro'yingizni halol qilib olgan, doim go'shingizga yuradi. Endi sizni molingizni halol qilib olgandan keyin nimangiz qolyapti unga halol bo'lmagan bitta? Qoningizmi? Endi o'shungacha yetib kelyapti ekan, shu miyasi aynigan ukalarimiz bizni qassoblardan go'sht olib yemas ekan. Bizni imomlarimiz orqasida juma namoz o'qimas ekan. A bizni kofir deyaptimi bola? Bolam, bizni kofir deb bilasanmi deb otasi so'rasa aytayaptiki, Alloh Qur'onda va sohibuhuma fid dunya ma'rufa. Ota-onangga dunyoda chiroyli muomala qil degan, o'shuning uchun sizlar bilan yaxshi muomala qilyapman deyapti. A bu oyat kofir ota-ona haqida, mushrik ota-ona haqida tushgan edi. Ota-onang seni sen bilmagan ishga buyursa, gunohga, shirkka buyursa itoat qilma. Shirkka itoat qilma, lekin dunyoda chiroyli muomalani qilaver deyapti. Bu mushrik ota-onaga nisbatan tushgan oyatni musulmon ota-onasiga nisbatan ishlatyapti. Ana shu fikr aynib qo'ygan ukalarimizga achinamizki, kofirlarning sha'nida tushgan oyatlarni musulmonlarga nisbatan ishlatyapti. Vala tashtaru bi ayatillahi thamanan qalila. Allohning oyatlarini qiymati arzon narsaga almashtirmanglar deyapti. Bu qorakalaring patoda Qur'on o'qib pul oladi. Bu oyatchi yahudiy nasroniylarni dindor rohiblar haqida tushgan. Ular Tavrotda, Injilda bo'lmagan narsalarni Alloh aytdi deb yolg'onni qo'shib pul olganligi uchun. Tushunyapsizlarmi? Ana shu fitnaga sabab bo'layotgan narsa nima? Aptekadagi dori sizni, men misol aytganman, aptekadagi dori birodar,
gripingizni, shamollaganingizni, davleniyingizni to'g'rilash uchun qo'yilgan. Lekin shu dorini noto'g'ri iste'mol qilsa sizni o'ldiradi. Agar ana shu dorini doktorning retsepti bo'yicha ishlasangiz, sizni maqsadingizga yetkazadi, sog'lom qiladi. Agar o'zingiz oshimchalik qilib turib, xohlaganda olib yeydigan bo'lsangiz, kasal qiladi yoki nima qiladi? O'ldiradi. Birodarlar, biz fitna qo'zmayapmiz. 15 yil minbarda turgan bo'lsak, faqat do'stlikni gapirdik, xulqni gapirdik, tarbiyani gapirdik, ota-onaning xizmatini gapirdik, birodarlikni, muhabbatni gapirdik. Endi zarurat bo'ldi, gapirdik. Bu fitnani to'xtatmasak bo'lmaydi, birodarlar. Buni oqibati chatoq. Mana Huzayfa roziyallohu anhu so'zini domla aytdi. Domlalar, ilm ahlilari, ulamolar fitnani hali ko'tarilmasdan turib ko'ra biladi. Ammo avom xalq yonib ketgandan keyin, yonib ketdi deydi. Bizi ayblamanglar, bizi yomon ko'rmanglar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bizi yomon ko'rayotgan bo'lsanglar ham yaxshi ko'ramiz. Sizlar oldanib qoldinglar. Biz fitna qilmayapmiz, birodarlar. Biz fitnani o'chirishga harakat qilyapmiz, birodarlar. Ulamolarni yomonlashni kufrmi degan mavzuda ham bir suhbat qilganmiz. O'sha darsimiz chiqqandan keyin saroy mullasi, din furushlar, shunaqa temada videolar chiqardi YouTube'ga, shular chiqmay qo'ydi. Chunki ulamolarni yomonlashni kufrmi degan mavzuda Imom Tahoviyni sharhida kelganda, Aqidatu Tahoviyada bir olimni zohir bir sababsiz yomon ko'rishlik, bir musulmon yomon ko'rsa, iymondan ketib qolishi xavfi bor deyiladi. Shuning uchun ulamolarni go'shini men sizlarga dehqonchi misol aytayman. Domlalarni yomonlashlik hisobiga achka nabirat qilayotgan odamlarga ehtiyot bo'linglar. Domlalarni shaxsiyatiga ta'na toshini otib, obro orttirayotgan, achka to'playotgan odamlardan ehtiyot bo'linglar. Biz birontasini atan aytyapmizmi? Yo'q, tutgan yo'lini noto'g'ri deyapmiz. Shaxsiyatiga pretenziyamiz yo'q. Chunki insonmiz, hammamizda kamchilik bor. Tutgan yo'lini noto'g'ri deyishga haqimiz bormi, yo'qmi? Bormi? Ulamolarni yomonlayotgan odamlardan hushyor bo'linglar. Ma'qulmi? Bitta belgisi shu. Bitta belgisi shu. Mana Suriyani misolini aytdi domla. O'sha yurtda tinchlik tugasa, fitna bo'lsa, g'alva bo'lsa, urush bo'lsa 2003 yil hajga borganman, 1 yil. Tinchlikni qadrini bilib qo'yinglar-da. Minoda Barakovka bozori bor. Endi arabcha gaplashib narsalar olyapman, o'zbekcha gapirib qoldi bir-biriga. Afg'onistonlik o'zbek yigitlar ekan. 2003 yil. Gaplashib Adambag'dan qanday bo'lib, ismingiz nima palondaqa? Yoshingiz nechida desam, hay bilmayman deyapti. Mendan kattaroq bolalar, yoshini nechidagini bilmayapti. Hay maymun uchalada tug'ilganman deyapti. Men hisoblab berdim. Nechiga kirganini bilmayapti. 68-yil tug'ilgan ekan hisoblovdik. 79-yil urush boshlangan. U bola 11 ga kirganida. Mana 40 yildan beri urush bo'lyapti. Maktab ko'rmagan. Nechiga kirganini bilmayapti. O'sha Afg'onistonda 79 yilda boshlangan urush mana 40 yildan beri davom etyapti. Xalq 100 yil orqaga ketgan. Tushunyapsizmi? Tinchlik eng katta ne'mat. Udkhuluha bi salamin amini. Jannatga kiyolab kirganimizda inshaalloh bizga beriladigan birinchi ne'mat u kitni jigar emas. U yeydigan narsamizning birinchisi. Birinchi ne'mat unga deydi Alloh taolo. Jannatga udkhuluha bi salam. Salomat holda kiringlar, tinch holatda va xotirjam holatda kiringlar. Jannatga kirayotganingizda birinchi oladigan narsangiz xotirjam bo'lasiz. Tinchlik bo'ladi. Biz mana shu tinchligimiz birodalar. Bu hech qaysi pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Bu tinchlikni yo'qotganlardan so'rang, tinchlik nimaligi. Mana shu tinchligimizni qo'rg'ash uchun, tinchligimizni himoya qilishimiz birodalar hammamizning ishimiz. Va minbardagi domlalarning ham ishi. Biz qo'limizdan kelgancha mana shu haqni bayon qilyapmiz. Sizlarga aptekadagi dorini noto'g'ri berib, sizlarni kasal qilib qo'yganligini aytyapmiz. U aptekadagi dorini mana qa usul bilan ichsiz yaxshi bo'lasiz deb aytyapmiz. Biz fitna qo'zmayapmiz, biz fitnani to'xtatib edi deyapmiz, birodarlar.